Mana qarangizlar. Azizlarim, mana chiroyliga qarangizlar buni. Ichlarini qarang. Ip shart emas-da, ya'ni bunga ip shart emas. Pichoq, sarafan, tok va ichidagi farshlarimiz kerak bo'ladi. Chiroyli chiqqanini qarang. Boya yaqinroqdan ko'rsatilmaganligim uchun to'g'risi ham videoga olib ham o'rolmas ekanman. Ikkita qo'l kerak. Qancha ko'p tortsangiz sarafanni shuncha chiroyli bo'lib chiqadi. Ip bilan, zug'ata bilan, g'altak bilan o'rab, yana uni yigunicha olib o'tirgandan ko'ra shunaqa bo'lsa, birdan ham ipga tegana, ham ipga ekana, ham og'izga kira. Yoqimli.